taloq, taloq haqida so'ramoqchiman deydi. Masalan, bir kishi, bir inson uylandi, yashayapti, ancha yil yashadi. Sabab, arzimagan sababdan, misol uchun, erkak kishi bor, yo'qol, qaytib kelma deb aytaman. Qiz xafa bo'lib ketdi, 3 oy, 4 oy, 5 oydan keyin qaytib kelmadi. Yashash niyati ham yo'q. Shunda nima taloq etilmagan lekin nima bo'ladi shunda misol uchun? Tushunali. Ustoz. Rahmat. Taloq masalasi juda chuqur unaqa bermas, chunki bu endi kirib kelishdi. Tetildi, shunda ertasi kuni yo'q taloq o'tib kelishdi. Taloq masalasi. Taloq masalasi islomni yangi o'rganayotgan odamlarni chalg'itish uchun ishlatiladi boshqa muxoliflar tomonidan. Odatda o'sha Yehova shohidlari guruhlarining ham bitta planlarida taloq masalasi bor. Taloq masalasini ko'tarib odamlarni oilasini buzishga harakat qilishadi. Taloq erkak kishining huquqlaridan. Taloq masalasida erkak javobgar. Erkak kishi og'ziga ehtiyot bo'lish kerak. Taloqning huquqi ayollarga berilmagan. Nimaga? Ayollarda hissiyot kuchliroq bo'ladi. Ular avval qilib, keyin o'ylashadi. Oldin bir narsani qilib qo'yishadi, keyin shuni to'g'ri qildimmi yo'qmi deyishadi. Erkak buni o'ylab qilish kerak. Taloq huquqiga, taloqqa tegishli masalalarga erkak javobgar. Biyadihi uqdatun nikoh deydi Qur'on. Ya'ni nikohning tuguni qo'lida bo'lgan kishi erkak kishi. Shuning uchun juda ham qattiq o'ylash kerak. Taloq behudaga aytilsa arsh titraydi. Alloh taolo eng yomon ko'rgan masalalardan bittasi taloq, ruxsat bergan, lekin taloq Alloh taolo yaxshi ko'rmaydigan ishlardan. Nimaga? Oila buzilib ketishligi eng katta falokatlardan. Shaytonni eng katta xursand qiladigan narsa oilani buzish. Shayton har kuni o'zini taxtini qurib, bugun nima ish qildinglar deb askarlarini chaqiradi. Askarlar bittasi yolg'on gapirtirdim, bittasini undoq qildim, bundoq qildim, vasvas qildim deydi. Hammasini eshitib yaxshi ish qilibsan deydi. Lekin bittasi kelib, ikkita oilani buzvordim, eri xotiniga taloq qo'yib yubordi desa, "O, barakalloh, kel, eng yaxshi ishni sen qilibsan" deb oldiga o'tkazadi. Shaytonni xursand qiladigan ish. O'shaning uchun taloq masalasiga erkaklar jiddiy bo'lish kerak. Oilani zimmangizga oldingizmi? Ayolni ba'zi injiqliklarni ko'tarish kerak. O'zi ayolni injiqliklari ham hayotda bir lazzati hisoblanadi. Injiq bo'lmagan ayol bilan hayot zerikarli bo'ladi o'zi. Biroz injiqliklar bo'ladi. Asa antakrahu shay'an va yaj'alallohu fihi khayran katira. Ayolingizda ba'zi sizga yoqmayotgan narsalar bo'lsa, siz Alloh buning orqasidan juda ko'p yaxshiliklar bergandir deb o'ylang. Sizga ko'rinishdan uncha yaxshi ko'rinmayapti, orqasidan juda ko'p yaxshiliklar bor. Undan farzand ko'rasiz, farzandingizdan katta yaxshiliklar bo'lishi mumkin. Shunga sabr qilasiz, qiyomatda katta ajrlar olishingiz mumkin. Taloq qo'yib olsangiz, oila buziladi, shayton xursand bo'ladi, siz yutqazasiz. Shuning uchun taloq masalasiga urinmaslik kerak. Endi ukamiz bergan savol. Bor uyinga ket degan gap bilan taloq tushmaydi. Janjal paytida ko'zimga ko'rinmay tur degan bo'lishi mumkin. Sal uyinga borib tur, jahldan tushib olay deyotgan bo'lishi mumkin. Taloq lafzi bo'lmasa, niyatida taloq bo'lmasa, ket degan gap bilan taloq tushmaydi. Endi nech kun yursa ham borib gaplashish kerak, qarindosh urug'lar bilan borib bu qizni ko'ndirish kerak, qaytib olib kelish kerak. Endi bunaqa janjallarga kirishmaslik kerak. Er gapirganda xotin biroz past kelsa, xotin gapirganda er biroz muvozanatni ushlasa, oila mustahkam bo'ladi. Yana bitta narsa tavsiya qilay shu joyda. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning Baxtiyor oila degan kitoblari bor. Baxtiyor oila degan kitob hazratni eng ko'p sotilgan kitoblari. Hozir menimcha 150 mingga yaqin sotildi shu kitob. Yana talab bor. Nimaga? Oilalar buzilib ketayotgan arapada shu kitobni bersak, o'qigandan keyin mustahkam bo'lib ketyapti. Kitob shu darajada ajoyib oilaga munosib. Shuning uchun shu kitobni olib o'qish kerak. Er ham o'qish kerak, ayol ham o'qish kerak. Shunda mustahkam bo'ladi. Lekin hozirgi bergan savolingizga ko'ra, niyatida taloq bo'lmasa, taloq tushmaydi. Tushunarlimi?